Sening slishkim aqlli do'sting. Yo'lingga qara, yo'ling. Sal chaproq, chaproq, chaproq. Chaproq. O'z chap qatlaring bo'lmaydi, chap qator. Oldimi? O'ngga, o'ngga endi sen sal o'rroq yur. Shaxmat o'ynaysizlar. Mana qara, ot o'yna, filli yur, filli, filli. Bum, bum, bum. Ey, gulletlaringmi? Boshni bo'l, nayl. To'rtta negir bolachi olib keldilaring hammasini. O'rta. Uylamasam, xato qolsan degan. Hali ham kecha bas atmay qilaylik. Choxona, ko'cha, bola, hammasini unutish kerak. Etibdi kechgacha bittasi bazingni qotiradi. Taqirlasa ham keldingmi? O'zing bilasan. O'rta, o'rta, to'xta. Hozir kirganingizni ikkita yangi kutib oladi. Bo'ldi-da, endi aqlchilik bo'lmaydi. Hali o'zing uylamayapsan-ku. Kiyo bola o'tatada, kiyo bola bola, o'sada pejagar.